Assalomu alaykum. Mana Xazarbog' subtrop yetishtirilgan ko'chatlar. Tut daraxti, mayda barglik, hamisha bahor. Palmalar, Trixkarpus palma. Mana bu ko'chatni hozir nomi yodimga kelmayapti. Tutlar. Hamisha bahorni vaynisi deyiladi bu. Mana yana qanaqadir gul ko'chati. Bu yerda tutlar bor ekan, bodom bor adashmasam. Mana yashil hamisha bahor vaynisi, burchina bor ekan, juda ham chiroyli shakl berilgan mana. Xrustяшка shakl deydi buni. Juda chiroyli qilib shakl berilgan ekan. Marjavekalar, ularga ham shakl berilgan. Qarim sasnasi bor ekan bu yerda. Burchinani mana baland qilib shakl berilganlari bor ekan. Savdo joyi yo'lda ustida bo'lganicha shovqin bo'lib turibdi. Mana endi bu yerdagilarni ko'rsataman. Kompakt tuya, Голубой kiparis, spiral shaklda xrustяшка shakli berilgan. Murchmulla degan o'simlik. Mana bu yerda ham marjaveka, hamisha bahorlar bor ekan. Juda chiroyli qilib yetishtirilgan.